Assalomu alaykum, birodarlar. Hollar yaxshimi? Rosalar bilan charchamayapsizlarmi? Cobalt avtomobilini olib qoldik Farah Himkatga. Eski holati ancha urinib qolgan. Трещина lar tushib, ancha yo'g'orib chalab qo'ygan ustida. Xudo xohlasa, buni ximikatlarni qilib, garantiyasi bilan chiroyli qilib chiqarib beramiz. Трещина larni yo'qotib beramiz buni ichida. Faramiz sarg'ayib, ancha urinib qolgan. Eski holat faramiz hozir. Bo'lganini ham video qilamiz hozir. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqarasizlar, sifatini, garantiyasi bilan chiqarib beramiz. Avtomobilist ham faralari o'rta daraja ideal tirnoq bo'lib chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqib bersa, sifati bilan garantiyasini qilib beramiz. O'zini заводской farasini ximikat qilib, tirnoq chiqarib berdik. Eslayinda bo'lsa, oldida трещина lar tushib qolgan, o'rta darajada sarg'ayib ketgan edi. Bo'lgan holati. Tirnoq chiqaramiz, yangidek bo'lib. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqib bersa, sifati bilan shunday qilib garantiyasi bilan chiqarib beraveramiz. Yonbosh ko'rinishlari ham. Xizmatga o'zlaring bitta baho berib qo'yasizlar. Like bosib, подписка bosib ketish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, bundan yaxshilarni qo'yib yuboramiz. Bo'lgan holati yangidek chiqib chiqaramiz. Tirnoq.